2017-yil, zo'r holatda Captiva turibdi. Captiva chiqib qoldi, ko'raverasizlar. Moshinani holatlari zo'r holatda. Narxini qancha dedilaring? 14 200 dollar deyishyapti ekan. Moshinani holatlari zo'r holat. Rullar qo'yilgan, monitorlari bor, panorama lyuklari bor. Ko'raverasizlar. Moshina nimada yuradi? Moshina metanda ekan. Moshina шумка lar bo'lgan. Orqada сиденья lari bor, a? Uch qatorli сиденья. Archa balon, yumshoq balon qo'yilgan, ko'raverasiz. Mashina pulti ham bor, a, mashinani? Pulti ham bor. Moshinani краска lari? Kapotda, крыло da, eshigida. Kapotda, крыло da, eshigida пятно lar bor. Ichiga o'tmagan. Пробег i 230 230 ming. Telefon raqamlaring? 91 91lik 127 127 00 0004. Shu raqamlarga chiqaverasizlar. Moshina Farg'ona moshina bozorida turibdi, ko'raverasizlar. Moshina yonlaridan ham ko'rsatib ketaman. Parollarigacha zo'r holatda turibdi. Ichki salonlarini ko'raverasizlar. Moshina старт стоп ekan. Yana u tomonidan ko'rsatib ketyapman. Обшивка lari ham yaxshi holatda. Shu telefon raqamlariga bemalol telefon qilaverasizlar. Do'stlar, obuna bo'lib qo'yishni eslaringdan chiqarib qo'ymanglar.